Maniki bo'lmagan bir insonni sevganim uchun man o'zimdan uzr so'rayman. Uni juda sog'inaman, ammo maniki emas. Undan uzoq turishga majburman. Uzoqdaman, ammo uzoq turarkan yuragim yonyapti. Yaqiniga boray desam, maniki emas, u boshqaniki. Chunki aslo meniki bo'lmagan birini sevish bu o'zimga nisbatan juda katta ahmoqlik. Yoniga borging keladi. U boshqasiga tegishli. Uzoq turay desang, odam ich-ichini yer ekan. Uni ko'rmaslik seni parchalaydi ba'zan. Ko'rish uchun hatto joningni berishga ham tayyorsan. Nomi aniq. Man uni juda qattiq sevarkan, u boshqasini sevdi. Demakki, maniki bo'lmagan birini sevish bu juda og'ir.